Xudodan so'rayman. Bir kunga onamni ber. Boshimdan tushirsam, kallamni olib qasam ichaman. Ber deydi. Onam yo otam ko'rgim keladi. Shu armonim xolos. Bu hammasi yaxshi, Xudoga shukur. Ota o'lganda, ona o'lganda bilasiz. Qadamini o'rnini ham topolmaysiz. Magazinda ham sotmaydi, zavodda ham ishlab chiqmaydi. Ota shunaqa, ona shunaqa ulug' ne'mat. Xotinni hamma joyda topsa bo'ladi. Bolani Xudo bersa topsa bo'ladi. Akani ham, ukani ham topsa bo'ladi. Lekin ota bilan onani qaytib top bo'lmaydi, yo'q. Mendan so'rang, men aytaman. Otani men aytaman. Men aytamanki, mayli otamga Xudo shunaqa bir dardni bergan bo'lsa, ko'rpadan turolmasa, ko'zini ochib, ovozi chiqmasa, ko'zida imlab keldingmi? Tinchmisan desam men rozi edim. Yo'q, otam o'tib ketgan. Nimagaki otam bo'lardi-da, otam deb gapirardi.